kema siqlashni boshladik. Ozgina o'tib olamiz sizga. Keyin maxsus mana qolip orqali chiqaramiz. Salafan qo'shishga, albatta salafan siqmaydi. Salafan ozgina suvga olamiz, keyin tap etib bosamiz mana. Ketdi. Bo'ldi. Mana ovoz. Mana tayyor. Ortiqchalar olib tashlanglar. Qaraysiz. Mana tabiat qo'ynida nima deyapti? Xo'p, lochin mangalimizning eng yaxshi tomoni mana bu yonmacha qo'yilgan joylar bor, ko'rsalar bor. Mana shashlik bo'lsa, mana yonida pishdi. Sizni tushirib qo'yib turib, yonida pishirib olsa bo'ladi. Ham yig'iladi, ham 15 ta shashlik ketadi. Kim kerak men mana aytirarsizlar, sizlar ham shunaqa pikniklarga chiqqaninglarda bemalol mashinadan foydalansanglar bo'ladi. Aytirarsizlar.